Savchenko masalalar kitobining 1.3.17 hamda 1.3.18 masalalarning yechimini ko'rib o'tamiz. Ushbu masalada sharcha, demak, har bir tekisliklarga o'zi aslida bu to'g'ri to'rtburchak deyilgan. 90 gradusli, ya'ni to'g'ri burchakli, to'g'ri burchakli to'rtburchak deyilgan edi. Shunchaki ikkita tekislik demak. Shart bo'yicha shu ikkita tekislikka demak har biriga 90 gradusda urilib o'sha yo'nalishda qaytmoqda, ya'ni shu trayektoriya bo'yicha harakatlanmoqda sharcha. Va sharchaning demak mana shu yerdan bu yergacha borish vaqti deltasiga teng. Shunaqa bo'ladigan bo'lsa, V1 va V2 topilsin deyilgan, ya'ni har bir sirtga uriladigan tezligini topishimiz kerak bo'ladi. Nima qilamiz? Faraz qilaylik, mana bu sirtdan qanaqadir V1 tezlik bilan uchmoqda. Va mana bu sirtga V2 tezlik bilan urilmoqda. V2 bilan urilsa, V2 bilan qaytadi ham, to'g'rimi? Xo'p. Demak, mana bu yerdan gorizontal tekislik o'tkazib olamiz. Gorizontal chiziq o'tkazib oladigan bo'lsak, mana bu yer alfa, to'g'rimi? Bu yer alfa bo'lgandan keyin mana bu yer ham alfami? Bu yer ham alfa. Bu yer alfa bo'lganligi uchun mana bu qanaqa gradus bo'ladi? 90 minus alfa, to'g'rimi? 90 minus alfa. Endi bu urilyapti. V2 tezlik bilan urilyapti mana. V2 tezlik bilan urilyapti. Bu yerdan ham gorizontal chiziq o'tkazib olganimizda, xo'p. Bu yer alfa bo'lganligi uchun mana bu yer 90 gradus, yoyiq burchak 180, demak mana bu yer 90 minus alfa. 90 minus alfa. Endi bundan tashqari o'zi aslida demak mana bu yer alfa bo'lib qolar ekan. Mana shu yer alfa bo'lib qolar ekan. O'zi mana-da, mana bu tekislikka bu ham 90 gradusda, bu ham 90 gradusda. Shuning uchun bu yer alfa bo'lganligi uchun bu yer ham alfa bo'lib qoladi. Xullas, bu yer alfaligini topish muammo emas. Bu yer alfa ekan, demak. Endi nima qilamiz? E'tibor beramiz. Mana bu sharcha bu yerga butun harakati davomida x o'qdagi tezligi o'zgarmaydi, to'g'rimi? X o'qdagi tezligi nimaga teng edi? V1 ko'paygan kosinus 90 minus alfa nimaga teng? V1 ko'paygan sinus alfaga teng. V1 sinus alfa teng bo'lar ekan, buning gorizontal tezligi nima? V2 kosinus alfaga teng ekan, demak. Demak, buni V2 kosinus alfaga tenglashtirib qo'yishimiz kerak. V1 sinus alfa teng V2 kosinus alfaga. Endi vertikal tezligiga e'tibor beramiz. Biz bilamizki, o'zimiz biladigan mavzudan misol keltiraman. Ya'ni bir jism gorizontga burchak ostida otilyapti. Vertikal yuqoriga yo'nalgan proyeksiyasi V0 sinus alfa, to'g'rimi? Yuqoriga ko'tarilgan sari V0 sinus alfa kamayib ketadi, to'g'rimi? Eng yuqorida V0 sinus alfa minus jet 0 ga teng bo'ladi. 0 ga teng bo'ladi. Ya'ni V0 sinus alfa jet ga teng bo'ladi. Umuman olganda jet V0 sinus alfani yeb qo'ydi desak ham bo'laveradi. O'zbekcha qilib aytganda. Jet V0 sinus alfani yeb qo'ydi. Eng yuqoriga chiqqancha yeb qo'ydi, keyin pastga tushgandan keyin yana ko'payib boradimi jet? Endi ya'ni eng yuqoriga chiqqandan keyin tushayotganda uning o'sha yerdan vaqt boshlandi deydigan bo'lsak, o'sha yerdan vaqt boshlandi desak, endi tushgan sari vertikal tezligi jet bo'ladi. To'g'rimi? Ya'ni nima demoqchiman bu gapim bilan men? V1 yuqoriga yo'nalgan mana 90 minus alfa bo'lganligi uchun yuqoriga yo'nalgan proyeksiya V1 sinus alfa emas, V1 kosinus alfa bo'ladi. V1 kosinus alfa qo'shilgan V2 sinus alfa teng bo'ladi jet ga. Tushunarlimi? Ya'ni oddiy tilda tushuntirib beraman. Oddiy tilda tushuntirsam shuni tushuntiramanki, mana bu otilgan jismning gorizontga burchak ostida otilgan jismning faraz qilaylik vertikal tashkil etuvchisi 80 edi, 80 edi. O'sha jet, ya'ni V0 sinus alfa minus jet 80 ni 70, 60, 50, 40, 30, 20, 10, 0 qildan eng tepada 0 bo'ldi, to'g'rimi? 0 bo'lgandan keyin yana kattalashib boradimi? 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40 kattalashib boradi, to'g'rimi? Mana shu jet ga teng bo'ldi-da. Mana shu jet ga teng bo'ldi. Endi shunchaki demak mana bu yerdan xohlagan birini topmoqchi bo'lsak, farqi yo'q. V1 ning o'rniga V1 tursinchi, V1 kosinus alfa qo'shilgan V2 ning o'rniga V1 sinus alfa taqsim kosinus alfani qo'yadigan bo'lsak, demak bularga makhraj berganimizda V1 taqsim kosinus alfa yuqorida kosinus kvart alfa plus sinus kvart alfa nimaga teng? 1 ga teng.
uchun 1 taqsim kosinus alfa teng jet bo'ldi. Bu yerdan v1 teng bo'ldi jet ko'paytirilgan kosinus alfaga. Endi v2 chi desa, v2 demak nimaga teng edi? v1 taqsim kosinus alfa ko'paygan sinus alfaga, ya'ni v2 emas, jet sinus alfaga teng bo'lar ekan. Endi 1-3-18-masalaning ichimiga o'tamiz. Demak, bizda faqatgina T1 va T2 berilgan. Shu holatda yarim sferaning egrilik radiusi, ya'ni radiusini topishimiz kerak bo'lar ekan. Shu nimaga teng? Oson usuldan foydalanamiz. Oson usuldan, ya'ni e'tibor beramiz. Mana bu yerdan qanaqadir tezlik bilan otilgandan keyin o'sha tezlik bilan uriladi va yana o'sha tezlik bilan otiladi. Ya'ni tezliklar bir xil ekan. Tezliklar bir xil. Tezliklar bir xil. Bundan tashqari uch uzoqliklari ham bir xilmi? Endi uch uzoqliklari bir xil bo'ladigan bo'lsa, v0 kvadrat, mana bu uchun qaraymiz. v0 kvadrat sinus 2 alfa taqsim j deymiz. Teng v0 kvadrat sinus 2 beta taqsim j ga. Bu yerda e'tibor beramiz, alfa nima, beta nima? Alfa demak mana buning gorizontdan burchagi, mana bu alfa shu. Endi yozmayman chunki bo'yalib ketadi. Beta qaysi? Beta mana buning burchagi, ya'ni mana bu beta. Mana shu burchak beta. Endi demak sinus 2 alfa sinus 2 ga betaga teng bo'lsa, alfa teng betami? Yo'q, alfa teng beta emas-ku. Biz keltirish formulalaridan aytishimiz mumkinki, mana bizlar qisqarib ketdi. Sinus 2 alfa teng bo'ldi sinus 2 betaga. Alfa bilan betaning qanday bog'liqligi bor desa, beta teng bo'ladi 90 minus alfaga. Beta nima uchun 90 minus alfaga teng bo'ladi? Ishonmasangiz qo'yib ko'ring. Betaning o'rniga 90 minus alfani qo'ysangiz, 2 ko'paygan 90 minus alfa, ya'ni sinus mana barobar sinus 2 ko'paygan 90 minus alfa. Bu sinus 180 minus 2 alfa bo'ladi. Sinus pi minus alfa endi esa T1 va T2 ni alfa orqali belgilab olamiz. Demak, T1 nimaga teng? Xo'p, T1 mana bu burchak alfaga, mana bu burchak betaga tengda. Buni yozmayman chunki bo'yalib ketadi bu. Demak, T1imiz 2v0 deganmiz, 2v0 sinus alfa taqsim j ga teng. T2imiz esa 2v0 sinus beta taqsim j, to'g'rimi? Sinus beta taqsim. Beta nimaga teng? 90 minus alfaga tengmi? Betani o'rniga 90 minus alfani qo'ysak, sinus 90 minus alfamiz bizga kosinus alfani beradi. Shuning uchun sinus beta ning o'rniga kosinus alfani yozishimiz o'rinli bo'ladi. Taqsim j mana. Endi esa bizga r so'ralgan. R ni nima bilandir bog'lashimiz kerak? R ni. Ya'ni mana bu r radiusni nima bilandir bog'lashimiz kerak. Xo'p, nima bilan bog'laymiz? Mana bu yerga bitta, demak, o'zi urinma o'tkazib oldik va o'tkazib olgan bo'lishimizga urinma xullas. Aylaning aynan shu nuqtasiga urinma o'tkazilgan. Urinmaga mana bu perpendikulyar, to'g'rimi? Perpendikulyar. Endi perpendikulyar bo'ladigan bo'lsa, shunday tushirganimizda mana bu 45 gradusga teng bo'lib qoladi-da, mana bu burchak 45 gradus bo'lib qoladi, mana shu burchak. 45 gradusga teng. Xo'p, endi 45 gradusga tengligini oddiy edi, hozir xayolimga kelmadi. 45 gradusga tengligini isbot xayolimga kelmadi. Ammo yana isbotlab qo'yamiz. Ya'ni qanaqa isbotlash? Oson isbot xayolimga kelmadi, qiyinroq isbotlaymiz. Qiyinroq isbotlash qanday bo'ladi? Xo'p, mana bu beta bo'lsa, mana bu burchak topamiz, mana bu burchakni. Mana o'chirib turaylik shuni. Mana bu beta, mana bu alfa, to'g'rimi? Mana bu burchak nimaga teng? Alfa minus betaga teng. Shuning uchun mana bu bittasi
alfa minus beta taqsim 2 ga teng. Endi alfa minus beta taqsim 2 ga qo'shamiz betani. Alfa minus beta taqsim 2 ga qo'shadigan bo'lsak betani, bu alfa plus beta taqsim 2 bo'ladi. Alfa plus beta taqsim 2 bo'ladigan bo'lsa, endi alfa plus beta nimaga teng? Alfa plus beta nimaga teng mana? Alfani bu yoqqa o'tkazadigan bo'lsak, alfa plus beta 90 ga tengmi? Demak, bu 45 gradusga tengligini bildik. Ya'ni mana shu burchak 45 gradusga teng ekan mana shu. Endi bu yer 45 gradus bo'ladigan bo'lsa, mana bu radius, demak 45 gradusda mana bu nimaga teng? Umumiy s bo'ladigan bo'lsa, bu s taqsim 2 ga teng bo'ladi. S taqsim 2 ga teng bo'ladi. S nimaga teng? S 0 kvadrat sinus 2 alfa taqsim j. Bu s ga teng. S. Endi bu yer s taqsim 2. R va s taqsim 2 ni bog'laylik. R va s taqsim 2. Qanday bog'lanadi? 45 gradus bo'ladigan bo'lsa. R taqsim ildiz 2 teng bo'ladi. R taqsim ildiz 2 teng bo'ladi s taqsim 2 ga. Va bu yerdan R teng bo'lar ekan S taqsim ilzosi 2 ga. R S taqsim ilzosi 2 ga teng bo'lganligi uchun endi shunchaki mana bu yerda yozib qo'yamiz R barobar S taqsim ildiz 2 demak 0 kvadrat sinus 2 alfa taqsim ilzosi 2 j bo'ldi. Endi mana bu ikkalasini ko'paytiraveramiz. Ikkalasini ko'paytiraversak, aniq bizga 0 kvadratlar, bir nimalar kelib qolishini bilamiz, chunki to'g'rimi? Ikkalasini ko'paytiraverganimizda T1 ko'paytirilgan T2 teng bo'ladi nimaga? 2 0 kvadrat sinus 2 alfa taqsim j kvadratga teng bo'ladi. J kvadratga. Bu nimaga teng? Bu yerda demak 0 kvadrat sinus 2 alfaning o'rniga qo'yaylik. 0 kvadrat sinus 2 alfa nimaga teng? Bu yoqqa o'tadi 2j r ga teng, to'g'rimi? Ilzosi 2j r ga. Demak, T1 ko'paytirilgan T2 barobar 2 ko'paytirilgan 0 kvadrat sinus 2 alfaning o'rniga r ilzosi 2j taqsim j kvadrat. J kvadrat bilan j qisqarishining natijasida r teng bo'lar ekan T1 ko'paytirilgan T2 taqsim 2 ilzosi 2 ko'paytirilgan j ga.